Eng arzon noutbuk iz nechi pul deydigan obunachilarimiz uchun mana Z Life Air, mana Z Air Plus degan ekan. Air Life deb qo'yib yuborgan. Xo'p, mana barcha parametrlari shu yerda yozilgan. Video davomida uni o'qib o'tamiz. Klaviaturasida ikki xil mana ranglar bor. Noutbukimizning holati aybi yo'q, lekin korpusi ozgincha urinib qolgan. Shuning hisobiga arzon noutbukimiz Celeron protsessor protsessoriga o'taylik mana. Eng qiziq joylari Celeron protsessor N3350 operativkasi 3 GB, xotirasi esa 500 GB HDD. Mana. Singan joylari yo'q, lekin bunaqa ranglari o'chib qolgan ozgina noutbukda. Dastavkalarimiz bor, albatta 15.6 matli ekran buni. Dastavkalarimiz O'zbekiston bo'yicha eng uzoq muddat 2 kun ichida yetib boradi. Yoki bir kunda ham yetib borishi mumkin. Narxi arzon, opisaniyada qoldiramiz, xudo xohlasa. Dastavka bepul, bir oylik servis xizmatiga garantiya bor bu noutbukimizga ham. Xo'p. Shu va shunga o'xshash noutbuklarga ko'rish uchun kanalimizga obuna bo'ling, ushbu videoga like bosing, do'stlaringizga ulashishni unutmang. Manzilimiz Toshkent shahar, unutib qoldiribman. Toshkent shahar Malika savdo majmuasi orqa tarafida Texnoola Minor 106-do'kon. Marhamat tashrif buyurib, noutbuklarni ko'rib olib ketishingiz mumkin. Xayr salomat bo'ling.